То есть вот мы видим сближение, да, вот такое вот стратегическое, я не знаю. Ayni o'rinda xavotir uyg'otadigan ikkita holat bor. Birinchisi, Rossiya harbiy aviatsiyasining O'zbekiston havo hududidan uchishiga izin berilishi. Ikkinchisi, hamkorlikda atom elektr stansiyasi qurilishiga oid kelishuvdir. Ushbu o'rinda ko'plab savollar tug'iladi. Deylik, bular O'zbekistonning uzoq muddatli manfaatlariga qanchalik muvofiq? Mamlakat o'z mustaqilligini xavf ostiga qo'ymaydimi? Janubiy chegaralar nazarda tutilsa, Rossiya O'zbekistonni o'zining turli xil avanturalarga tortishi mumkin emasmi? Ayniqsa, Suriyada nimalar yuz berayotganini e'tiborga olsak. Ushbu masala xuddi mana shu nuqtai nazardan qaralsa, xavotirli bo'lishi mumkin. Chunki bu imperialistik ambitsiyalardan xoli bo'lmagan ulkan bir qo'shnining bag'riga qarab tashlangan yana bir qadam bo'ladi. Alohida qaralganda esa, hamkorlikda qurol-yarog' ishlab chiqarish masalasida men ortiqcha bir muammo ko'rmayman. O'z armiyasi uchun qurol-yarog'larni arzonlashtirish, o'zining harbiy sanoatini yanada rivojlantirish har qanday suveren davlat uchun normal holat. Mazkur masalada O'zbekiston turli davlatlar bilan hamkorlik qilish ehtimoli yo'q emas. Masalan, Xitoy yoki yana o'sha Rossiya va boshqa g'arb davlatlarini nazarda tutsak, modomiki Rossiya bilan hamkorlikda qurol-yarog' ishlab chiqarishmoqchi bo'lsa, demak, tomonlarning strategik jihatdan yanada yaqinlashish niyatlari borligini kuzatish mumkin. Barcha omillar birga olib qaralganda esa, Rossiya bilan harbiy strategik hamkorlikni bu qadar jipslashtirish xavotir uyg'otmasdan qolmaydi. То, что вот речь идет о совместном производстве, это вот еще раз повторяю. Chunki Rossiya O'zbekistonni o'zining ta'sir doirasiga yanada kuchliroq tortish uchun ichki narxlarda qurol-yarog' sotishga ham boradi. Bunga o'xshash bitimlarga eng yaqin harbiy strategik hamkorlar bilan borilishi mumkin xolos. O'z navbatida esa yana ko'plab savollar paydo bo'ladi. Deylik, O'zbekiston yana kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga qaytadimi? Rossiyaga o'zini janubiy yo'nalishdagi avanturalarga tortishiga qo'yib beradimi? Rasmiy Toshkent o'z tashqi siyosatini nechog'li Kremlning ta'siridan xoli tarzda mustaqil olib bora oladi? Hozirning o'zidayoq bunga o'xshash savollar o'rtaga chiqmoqda.